Men chiqaman, qaytib kelgunimcha огород tekis bo'lsin, tushundingmi? Aytganda qilmaydi bular, bor-ku. Doim asabimni buzadi bular. Naim uydamikin bir shashka o'ynamasin. Ye onangni rulni o'rtasida nima qilyapsan? Rais buva nima qilib qo'ydingiz? Hech narsa qilmadimi? Dadapadanga aytib bermasang bo'l. Tur, tur kel, tur. Bir o'g'il bolasini o'ldirib qo'ymasak bo'pti jonim qizim. Dada ko'zini ochdi. Ye, Nima bo'lyapti? Balli qizlar bo'lyaptimi? ye onang. Tir, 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 tir ketish. Qochinglar, qochinglar, nafas yetmayapti o'limga. Jon bolam, o'zing ham eshakka o'xshab asfaltni o'rtasiga turyapsan-da. Rais buva o'zingiz ham ayamay urdingizda. Ukalam aytganini qilmayapti. O'shanga asabiylashib ketayotgandim. Aytganini qilmasa o'zingga o'xshab asfaltga olib chiqsang, big'illatib haydab o'tib ketaman. Zo'r yo'l bor, qarab tur. Ha, nima dedingiz? E, kallang qurg'ur eshitib tur yaxshilab. Qilish kerak hammasini. O'g'il bolalardimi? Ye. Rais buva! जन्म जन्म साथ चलना यूं ही कसम तुम्हें कसम ना यूं ही कसम तुम्हें कसम Muncha? Akamiz shotdamilar? Akamiz xatda ayting shuni. Ichkarida. Senlarda o'zi mehr degan narsa bormi? Ko'p bo'lmay o'lish. Akangni yotishini qara. Akangni yaxshi ko'rasanlarmi o'zi? Ey rais buva nima deganingiz bu? Agar akamizni kim urib ketganini topsak boru. O'zim yoraman. Ha, shunaqa. Ani kuni o'tgan safar akamga bittasi mana bunaqa qilib gapirgani uchun bizlar oyoq qo'lini sindirib tashladik mana. Bittasi qattiq hamidda bizada. Yoradi. Hammamiz ham o'zbekmiz ukalar, cho'chitishma meni. Просто akangdan mana ovoz ham chiqmayapti. Ha, ora orada yuqsirab gapirib qo'yapti, og'ir betob. Kimda 30 ming chiqadi hozir oldida? Aka, puldan muammo yo'q. Mana, men. Сдача kerak emas. U pulingni cho'ntagingga solib qo'y, taksi paksiga ishlatasan. 30 ming dollar deyapman. Chiqadimi? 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 Chiqmaydi. Men berib turaman. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ladi. Lekin bitta sharti bor. Qanaqa? Dildor, Ha? o'tgan kuni kasal akani ukalari kelgandi. Nima deyishdi senga? Qolib ketding? Hech narsa degani yo'q. Shunchaki eshikni ochdida bo'ldi. Ko'zinglar bilan gaplashibsizlar-da? E, jinnimsanlar? Uf, jonga tegdi. Qachongacha erkaklarni ishini biza qilamiz? A? E, gapirma. Bolalar bo'lganda edi, shuncha ishlar bizga qolmasdi. Hormanglar. Yaxshimisizlar qizlar? Uyalmaysizlarmi qizlarning gapini poylagani? O'zinglar uyalmaysizlarmi biz haqida gaplashgani? Yordam kerak emasmi? Yordam kerak emas. Yordam kerak emasmi? Yo'q. A, keling endi yordam beraman. E, jinnimsiz? Kerak emas. Ismingiz nima? Ismim Dildora. Meni erkalab adajonim Dilosh deb chaqiradilar. Dilosh? Qalaysiz, yaxshimisiz? Yordam kerakmi? Bilmadim. Ha, keling yordamlashaveraman. Yordam kerak emas ekan a? Ha, mabodo ozgina suv bera olmaysizmi? Rosa chanqagandikda. Nima qilib charchadingiz? U endi tomdan oshib tushayotganda charchab qoldikda. Qo'lingizdan suv ichgim keldi, to'g'risi. Bering, bering qilib turaman. Qattiq ekan a? Tug'mami deyman? Yerni qattiqligimi? Yo'q, go'zalligingiz. E, Mana. Rahmat. Siz mabodo geometr emasmisiz? Nimaga? Hamma tomonlama qaraganda chiroyli ekansiz. Sen o'shasan-ku hammadan yaqin o'zing bo'lasan-ku sen o'shasan. Dadam keldi, dadam. Boring, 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 bekining. Xonaga. Ana adamam kelyapti. Adam, turing, yo'q. Yaxshilab, yaxshilab, manitlaringni. Ha, hozir. Adam, qoching, tug'ruqxonaga. Voy, issiq ham gangratib qo'yyapti-yu. Qizlarim? Assalomu alaykum, adajon. Tenglarchi, mana shu tarvuzdonglarchi? Bugun uyda ayalang yo'qligini bilintirmasdan qo'llarimni o'ynatib oshxonaga kirib ovqat qilgim keldi. Qani ket. Yo'q, adajon, o'zimiz qilamiz. Ha, o'zlaring qilsalaring tarbiyani zo'r beribman, qaqa beribman. Bo'lmasa ketdim, kattagidan tuxum olib kelaman. Tuxumlar olib bo'lingan, adajon. Ha, uni ham olganmisizlar? Ha, bo'ldi. Nima qilsamkin? Qonim qaynab ketyapti. Ketdim, sigirlarni sog'ib kelaman. Yo'q, sigirlarni sog'ib qo'yganman, adajon. Ha, yo'q, e? Ha, ona qizlarim. Mua. Bo'lmasa men bir kasaldan xabar olayinchi, xo'pmi? Ishlarni qilinglar. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Tezroq bo'ling. Onasini emsin, bitta kompot olib chiqib ichaman. Kompot har bola bo'lgan. Endi boja bo'lar ekanmiz deya. Boja bojani ko'rganda nima qiladi? Enangni yeri qiladi. Nima qilyapsanlar birovni tomorqasida? Qizlarimni boshini bittaga aylantirishgan big'illataman. Ko'rdingmi? Qaynatamga gelik beraman, jonimni beraman deb yuruvding. Mana ahvol. A o'zing boshlamadingmi, villam beraman, uyim beraman deb? Bo'pti. Xullas, men ham qaynota tanlash adashimman. Daraxt bir tepsangiz. Qo'ying. Ash daraxt tepmay turing. Qizlarim, qani dasturxon qilib turib choy damlab oringlarchi. Kuyovlarim kelib qopti-yu. Ota kuyovlarim, qani? Pechanangizdan bitta o'pib qo'yaman, kuyov bola, keling.